Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Azizler, sizler bilen dinimiz, diyanetimiz, şeriatimiz, medeniyetimizni organiş barasida qo'ldan kelganicha turkum sohbatlar o'tkazish niyatidamiz. Alloh subhanahu va taolo yaxshi niyat bilan boshlayotgan bu ishimizni yaxshi natijalarga sababchi bo'lishini nasib etsin. Hozirgi kunda dinimizni o'rganish jarayonida savol-javob uslubi ko'pchilikka ma'qul kelgan uslublardan bittasi bo'lib qolgani hech kimga sir emas. Bu deyarli barcha musulmon xalqlarda, yurtlarda, ellarda odat tusiga kirdi. Avvalda ham shunday bo'lgan, faqat zamon o'tishi bilan vaziyatlar o'zgarib, uslublar boshqacha bo'lgan. Qadimda ulamolar bilan yuzma-yuz jonli majlisda savol-javoblar ko'proq bo'ladigan bo'lsa, hozirda taraqqiy etish bilan birga savol-javobni vositalari turlicha bo'ldi. Ovoz orqali, radio orqali, televizor orqali, telefon orqali va boshqa vositalar bilan ham savol-javob o'tkazish odat tusiga kirib qoldi. Ana shu e'tibordan savol berish ma'nosidagi kitobchalar ham chiqarish yo'lga qo'yildi. Jumladan siz bilan biz o'zaro muloqotda bo'lib turish uchun zikr ahlidan so'rang deb nomlangan kitobchalarni chiqarishni yo'lga qo'ydik. Shu bilan birga internet sahifasida ham savol-javob sahifasi ochdik. Ba'zi radiolarda ham ana shunday savol-javoblar bo'ldi. Mana endi video orqali, ko'rish orqali savol-javob bo'lishini ham yo'lga qo'yishni boshlagan edik. Endi shuni yangicha bir uslubda davom ettirish niyatidamiz. Albatta, mu'min musulmon inson so'rab o'rgansa nihoyatda yaxshi bo'ladi bilmagan narsalarini. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'zi marhamat qilib aytganki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasangiz, ahli zikrlardan so'rang. Ahli zikr degani ahli ilm odam, biladigan odamlar. Bilmaydigan kishilar, biladigan olimlardan so'rab o'rganishi zarurligi ushbu oyatda ochiq-oydin aytilib qo'yilmoqda. Shuningdek, Rasuli Akram alayhissalotu vassalom ham o'z hadislarida so'rab o'rganish lozimligini bayon qilib aytadilarki, shifaul ayyi as-su'al, ya'ni bilimsizlikning shifosi savoldir. Bundan tushuniladiki, bilimsizlik xuddi bir dardga o'xshagan narsa, ana shu dardga shifo izlash kerak. Bu shifoni savol berish orqali topish imkoni bor. Shuning uchun mu'min musulmon inson o'zining dini dayonati, kundalik hayoti, ibodati, halol haromi ma'nosida biror narsani bilmay qo'ysa, so'ramog'i vojibdir. O'sha narsani hukmini bilishni imkonini topmasa, biladigan, ishonchli olimdan so'rab o'rganishi va unga amal qilishi vojib bo'ladi.
Soramazsan yura uğraş, bilmezsen tura uğraş. Mumun Müslüman insan için layık bu meyde, doğru kemeyde. Hani şimdi o şey soraş manası dege, demek talim alışını hem başka mamureler katarı, özünün adabı var, ahlakı var, raviyesi var. Bu adab, ahlak, soraş boyunca adablarını biz zikir ahliden soran dev atarken kitapçanı destekli sanlarından hem çıkarkenmez, başka caylarda hem etkenmez. Elbette soru ucunu özüge yaraşı adabı var, cevap veri ucunu hem özüge yaraşı adabı var. Ana şu adablardan bittesi hali vaki bulmagan, yüzüge kemagan nesillerini sorab bulmaydı. Soraganda savolni qisqa qilib odob bilan so'rash kerak bo'ladi. Bizi tajribamizda har xil ana shu demak savol odoblariga to'g'ri kelmaydigan holatlar ham bo'lib uchrab turibdi. Xususan internet sahifasi orqali bo'ladigan savol-javoblarda ba'zi bir kishilarimiz o'sha internetda o'zlarining shaxslarini bekitish imkoni borligi uchun beodob savollarni so'rash, behurmatlik namunalarini ko'rsatish kabi holatlar ham afsuski bo'lib turibdi. Agar o'sha azizlarimiz yuzma-yuz tursa, ko'z-ko'zga tushib tursa, o'sha beodobliklarni qilmasliklari aniq. Chunki uyalishadi. Lekin u yerda bir taxallusni olib o'zini shaxsini bekitib, kimligini bildirmasdan beadoblik qilishi, sharmsiz savollarni o'rtaga qo'yishi, yana shunga o'xshagan afsuslanadiganlik holatlar borki, ulardan doimo ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. Shu bilan birga bizning shaxsiy mulohazalarimizdan yana bittasi, birdaniga ko'p savollarni berib yuborish ham javob berishdan ham qiynalantiradi, ham savol beruvchiga ham yaxshi bo'lmaydi. Ba'zi bir azizlarimiz, mening 3000 ta savolim bor-u, hozircha 100 tasini berib turaman deganlari ham bor. Bir rus tilida 100 ta savol degan katta bir savollar majmuasi keldi. Undan ko'zlangan narsa vaqtni olish, odamni ojiz qoldirish uchun urinishdan boshqa narsa emas degan xulosaga keldik. Chunki u savollarni ba'zi birlariga bitta kitob yozib javob berish kerak. Unga esa albatta imkon ham bo'lmaydi. Ana shunaqa narsalardan demak tiyilish kerak bo'ladi. Biz o'zimizni internet sahifamizdan boshqa sahifalarni ham o'rganib chiqib ko'rdikki, eng to'g'ri va osoni qulayi bittadan savol berish. Buni ba'zi bir sahifalarda bittadan savol berilsin, bittadan ortig'iga javob berilmaydi. Agar kimki bittadan ortiq savol bersa, birinchisiga javob beriladi-da, qolganlariga berilmaydi degan ogohlantirishlarni ham yozib qo'yishibdi. Bizga ham mana shu ma'qul keldi. Hozir barcha savol beruvchi azizlarimizdan savolni sodda qilib, bir donadan berishlarini iltimos qilyapmiz. Shunda savol beruvchiga ham, javob beruvchiga ham o'sha savol-javobni keyin o'quvchiga ham nihoyatda osonlik, yengillik tug'diriladi. O'sha savolda kelayotgan ilmni o'zlashtirish bo'lish ham yaxshi bo'ladi. Ana shu ma'noda odob bilan, chiroyli iboralar bilan yaxshilab yozilgan savollarni o'rtaga qo'yadigan bo'lsak, javob beradigan kishilarga ham yaxshi bo'ladi, havas bilan javob berishadi. Oqibatda hammamiz manfaatlanib, qayrli barakali bir ishlarni davom ettirib borishimiz imkoni tug'iladi. Alloh subhanahu va taolo bu aytib o'tirgan narsalarga hammamizni amal qilishimiz, ilm ma'rifatni so'rab o'rganib, dinimiz, diyonatimiz, ibodatimiz va boshqa o'zimizga kerakli narsalarni to'g'ri yo'ldan olib borishimizni nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.